Tahajjud namozi bilan nafl namozini farqi bormi? Agar bo'lsa necha rakatdan o'qiladi ekan hozir? Endi aslida ikkalasi ham nafl ummatlar uchun tahajjud namozi nafl bo'lgan. Lekin bir nafl bilan ikkinchi nafl farqi bo'lishi mumkin. Tahajjud namozini fazilati bor o'ziga yarasha alohida. Bunga butun ummat o'rgangan, urfga kirgan, odatga kirgan, ya'ni musulmon mo'min insonlar tahajjud o'qishni o'z odatlariga qo'ygan. Bu Rasulullohdan bizga ya'ni ko'rsatma. Tahajjud namozini fazilati yuqori, yuksak. Nima uchun? Chunki tahajjud namozi inson kechasida hamma uxlab turgan vaqtda o'qiydi. Allohga rosa yaqin bo'ladigan vaqt. Pardalar ko'tarilgan vaqt bo'lganligi uchun va inson oson emas, uxlab turgan inson o'rnidan turib, tahorat olib, uyqusini buzib, 2 rakat yoki 4 rakat o'qishligi oson ish emas aslida. Lekin inson modomiki mana shu nafl bo'lgan tahajjud namozini o'qisa, shuning uchun duosi ijobat bo'lishligi, Allohga yaqin bo'lishligi o'shanda va'da qilingan. Shuning uchun buni boshqa nafl namozlarni farqi shu yerda. Necha rakat bo'lishi Ha, kerak 2 deb? rakatdan o'qish mumkin. Eng oz 2 rakat, 4 rakat, 8 rakatgacha o'qish mumkin bemalol.